Assalomu alaykum bog'bon do'stlar. Hop, mana 2025-yildamiz. Bugungi yil sanamiz qaytarib o'taman. 25-yil 5-mart sanasiga to'g'ri kelyapti. Bugungi qilayotgan videomiz. Hop, bu ko'rib turgan poylarimizni 2024-yil avgust oxirrog'ida ulaganmiz. Bodom, o'rik, shoftali, sliva 20 dan ortiq bodom turi bor. 15 dan ortiq o'rik, sliva va shoftali yaqin bir 80 xil. Hali oshxonaga kirganingizda assortiment katta bo'ladi-yu. Xudo xolasa, faqat bizda danalilarni assortiment kattalashtirganmiz. Ko'pchilik mijozlarimiz so'raganlar uchun xudo xolasa urug'liklarni ham ko'paytirish niyatimiz bor. Urug'liklarga olma, nok, behi, gulos va hokazo narsalarni xudo xolasa bu tagiga urinib qo'yganmiz. Endi avgust oyida uni ulaymiz. Endi ish jarayonimizga qaytamiz. O'tgan yil ulagan ko'chatimizni qandoq kesish kerak va nimasiga e'tibor berish kerak, shuni ko'rsatib o'tamiz. Videochimiz bizga yaqinroq kadrni aniq-aniq ko'pchilik so'rashadi. Sal tushuntiribroq ko'rsatinglar deb. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Mana ko'rib turgan bo'lsani, Xudo berib mana shunchalik unib turibdi. Xuddi vulqon portlaganini singari bo'lgan portlab chiqib turibdi hozir. Men hozir xato kesib beraman, xato. Ko'pchilik mana avgustda ulayotganimizda ko'rsatganmiz 3 ta pastidan, 3 ta tepasidan bog'laganmiz. Xo'p, bu mana xato kesish. Mana bu kesishlar xato. Mana. Xo'p, endi buni to'g'rilab kesamiz. Mana to'g'ri kesganimizda o'zi plyonka tars qo'yib yuboradi. Mana plyonkasini olib tashlab o'tirish shart emas. O'zi plyonka o'zi chiqib ketadi. Mana. Mana o'zi endi olmabdi. Olmaganni nima qilamiz degan savol bor. Mana bu ko'chat olmagan. Qani yaxshilab ko'raylik-chi? Yo, bu olib qolish ehtimoli bor ekan. Ko'zi. Bular hali uyquda. Mana shu holatda ko'chatni kesib qo'yilsa, nasib qilsa. Mana bittani emas, men juda ko'pini kesib ko'rsatib beryapman. Mana olmaganlarni tagidan olib tashlaganinglar ma'qul. Hozir o'zida. Ertaga bu ko'chat soniga osh ovqatini yeb, suyini ichib, uni xalaqit qilgandan ko'ra hozir olib tashlagan ma'qul. Mana ko'rib turgan bo'lsani, mana yaqinroq ko'rsating bu. Mana. Mana uni o'zi yilim bosib qo'ydi. Bunisini tagidan olib tashlaymiz. Endi har bir hayvonga endi ulangan 100% degan emas. Bu Xudo bergani, ba'zi birda 10 tadan 10 top qolishi ham mumkin, ba'zi birda 10 tadan 2 top qolishi ham mumkin. Xudo bergan. Endi mashina kesganimizda hop, hozir bu kunli emas. Xudo xolasa soat emas, minut emas, sekundiga o'sishni boshladi endi Xudo xolasa. Bu ishlarimizni hop videolarni ketma-ket qo'yib boramiz. Oldin ham aytdik. Pochtkasi, chopug'i, kasalligi va nimalarga qachon e'tibor berishligini to'shni hammasini ko'rsatib boramiz. Bizni bu yerdagi maydonimizdagi ko'chat 50 mingdan ortiq va boshqa poylarimizda ham bor. Etap ishlarimizni ko'rsatib boramiz. Hatto xonadoningizda ham o'zingiz qo'l bola oson, arzon narxda tayyorlashingiz mumkin. Chunki biz mehnatlarimizni qo'yib, xarajatlarimizni qo'yganimizda ko'chat narxi qanchadirga borib qoladi. Siz uyingizda qilsangiz arzonga tushadi. Bizni kimda-kim ko'rib, bizni shu video roliklarimizdan ozgina bo'lsa ham bir o'ziga manfaatdorchiligida bir yordamimiz tegsa, biz xursandmiz. Like'larni bosib, bizni qo'llab-quvvatlab, podpiskalarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Biz sizlar qanchalik bizga ishonch bildirsani, biz yanada ishlab, yilma-yil sizlarga sifatli, ishonchli va
eng katta yutuq sertifikatli ko'chatlarni yetishtirib beramiz. Endi Xudo xolasa biz sertifikatli ko'chatlarni chiqarish yo'q. Faqat sertifikatli ko'chatlarni chiqarib beramiz endi.